Ramazon oyi uchun oshxonamni chiroyli qilib yasatganimda, oshxonani yasatish uchun bezaklarni qayerdan oldingiz deb so'rashdi. Man bo'lsa bu bezaklarni Korzinka Go orqali oldim, qizlarjonlar. Eng qizig'i, hozir yanada arzon, скидка narxga tushibdi. Man olgan narxdan ham arzon, qizlar. Sizlar ham agar xohlasanglar, bemalol Korzinka Go orqali olishingiz mumkin. Shunaqa поиск da kirsanglar, Ramazon uchun har xil kerakli bo'ladigan barcha mahsulotni bir joyga jamlab qo'ygan. Juda ham xarid qilish qulay. Hattoki shunaqangi vaucherlar ham bor ekan. Istagan uy uchun nima kerak bo'lsa, hammasini olsanglar bo'ladi. Qulay, sifatli hamda tez yetib keladi, qizlar. 250 mingdan oshiq xarid uchun доставка si ham tekin, qizlarjonlar. 8-mart uchun shunaqangi zo'r buketlarni qaranglar. Atigi 50 ming so'mdan ekan. Qayerda 50 ming so'mga buket olish mumkin? Qizlarjonlar, Korzinka Go aytganimdek, скидка narxlarni shundoq tepaga, yuqoriga ko'tarib qo'yadi. Mazza qilib ko'rib xarid qilishinglar mumkin. Istagan joylarga, ya'ni shahar bo'ylab доставка xizmati bor, qizlarjonlar.